assalomu alaykum aziz tomoshabinlar bugun sizlarga exinantus guli haqida uning parvarishi haqida kerakli ma'lumotlarni aytib o'taman bu gulning poyasi asosan osilib o'suvchi poyalar turiga kiradi buning osilib o'suvchi poyasining uzunligi eng uzuni sm gacha ham yetishi mumkin gulining turli xil rangda gullaydigan turlari bor ajoyib xona o'simligi hisoblanadi Bugunning gullab chiroyli bo'lib o'sishi uchun gul o'ziga talab qilinadigan eng asosiy shart bu albatta suv burkab turish hisoblanadi gul suv burkab turishni juda ham yoqtiradi bu gulimizning haroratiga kelsak Echinanthus juda ham issiqlikni yaxshi ko'radigan o'simlik shuning uchun qishda harorat 16-18 gradusdan pastga tushmasligi lozim aks holda gul stress holatiga tushib nobud bo'lishi mumkin yozda esa harorat yigirma besh gradusgacha ko'tarilishi mumkin va undan ham balandroq ya'ni yigirma olti yoki yigirma sakkiz gradusgacha ham gul o'zini yaxshi his eta oladi va yaxshi tutadi gul yorug'likni yaxshi ko'radigan issiqlikni yaxshi ko'radigan gul hisoblanadi shuning uchun o'simlik juda ham kuchli yoritishga muhtoj lekin gulni to'g'ridan to'g'ri tushadigan quyosh nurlaridan pana qilish kerak bu barglarini va gullarini kuyib nobud bo'lishiga olib keladi exenantus guliga suv berishda biroz ehtiyotkor bo'lganingiz ma'qul gul faqat iliq suv bilan sug'oriladi hamda gul idishidagi tuproq doimo nam bo'lib turishi kerak ammo ortiqcha namlik ham zarar hisoblanadi sug'orish uchun siz faqat o'ttiz ikki o'ttiz besh gradusli haroratli yumshoq torvon suvdan foydalanishingiz kerak bo'ladi suv tomchilari gulnaychalariga yetishmasligini ta'minlash lozim tuprog'ining tarkibi esa neytral yoki ozroq kislotali ya'ni kimyoviy oziqaga biroz boyigan tuproq bo'lishi kerak agarda exiatu turgan xona harorati juda ham past bo'lsa u holda gul barg tashlashni boshlaydi qishda esa o'n olti gradusdan pastga tushirmaslik lozim aytib o'tganimdek gul barglarini tashlaydi va nobud bo'lishi mumkin hamda gulga o'ta ortiqcha yorug'lik ham zarar qiladi bunda barglarda yengil dog'lar paydo bo'ladi bunday holda exinantus bilan soyaroq joyga ko'chirishingiz lozim bo'ladi agarda gulga oziqalar yetishmasa gul juda sekin o'sadi o'sishini Us tezlatish uchun esa siz yopiq gulni mineral va organik o'g'itlari bilan oziqlantirishingiz kerak bo'ladi asosan azotli oziqalarga boy bo'lgan oziqalardan ko'proq berishingiz kerak bo'ladi bugunning ko'paytirilishi novdalarining bo'g'inli joylaridan olib suvga solib karneven poroshogga botirgan holda suvga solib tamirlatsangiz ham bo'ladi yoki to'g'ridan to'g'ri begumus torifga ekib qo'ysangiz hamda karneven bilan tuprog'ini sprey qilib qo'yasiz shunda ham gul yaxshi ildiz otib ko'payishi oson bo'ladi sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotim shulardan iborat edi kanalga obuna bo'lib layk like, bosib qo'yingizlar keyingi videolarda ko'rishguncha xayr sog' omon bo'lingizlar